Donasi 4000 so'mdan. Fineza do'konida Ramazon chegirmasi. Bunaqasi hali O'zbekistonda bo'lmagan. Jahon tarixida ham bo'lmagan. Ushbu ko'rib turgan piyolalar 5000 so'm. Bunisi 6000 so'm. Sakkizlik tarelkalar 10 000 so'm, yettiligi 9000 so'm. Mani qo'limdagilar 13 000 so'm, 11 000 so'm. Ikkalasi ham 8lik 7. Choynaklarim 25 mingdan. Mani choynagim 35 000 so'm. Bu 13 000 so'm, bu 20 000 so'm. Ushbu ko'rib turgan piyolalar 6000 so'm. Kosa 11 000 so'm, tarelka 13 000 so'm. 68 mingdan sotilgan ushbu choynaklarni 35 mingga tushirib yubordik. Овальный larini bo'lsa atigi 20 ming so'm. Buni barchasini oshxona набор qilib terib olsa ham bo'laveradi. Qizlarjonlar, biz buni sevamiz-ku. Ushbu ko'rib turgan pichoq набор laringlar 166 mingdan sotilgan, lekin mumkin keldi. Endi 99 ming so'm. Xohlagan rangini tanlab olasizlar. Ko'rib turgan oshxona набор laringizni hammasi 99 ming so'm. Hoji onalarga sovg'a qilaman desanglar, bu idishlarimizdan 99 ming so'm. Tejamkor qizlarjonlar uchun bunisi 45 ming so'm, bunisi 55 ming so'm. Farqi faqat katta kichkinaligida. Mana shu ko'rib turgan cho'mich набор inglarning hammasi 85 ming so'mdan. Xitoyda ham bunaqa narxi yo'q. Eski narxi 95 ming bo'lgan. Bugundan boshlab 35 ming. Коробка sida 6 ta bo'ladi. Shunda buni donasi qanchadan tushdi? 5800 so'm. Voy, вообще sut ekan. Bu hali holva. Buni коробка si 30 ming so'm. Bu 5 ming so'mdan tushadi. Bunga nima deysan? Hech narsa demayman. 24 ming so'm. Donasi 4 ming so'mdan. Nafaqat biz ko'rsatgan mahsulotlarimizga, ko'rsatolmagan mahsulotlarimiz juda ham ko'p, juda katta chegirmalar berilgan. Masalan, ushbu bogemalar 29 dollarga tushirib qo'yilgan. Buni ichida ikkita meva, ikkita shokolad va 8 ta chaqis bor. 12 talik набор. Kelaverasizlar. Ushbu chegirmamiz 5 fevraldan 12 fevralgacha davom etadi. Manzil so'raganlar uchun ketdik. Fineza do'koni Nurafshon ko'chada joylashgan. Navigatorga ham Fineza deb yozsanglar chiqadi. Ko'kcha Nurafshon chorraha. Birinchi горбольница dan Ko'kcha masjidga kelishda Nurafshon chorrahadan chapga qarab qayrasizlar. Chilonzor Oqtepa tomonga qarab qayrilganinglarda chap qo'l tomoninglarda keladi. Fineza chinni. Faqat ushbu chegirmalar mumkin obunachilar uchun amal qiladi.